Qo'limdagi mana bu bir haftalik ichki bolasining bugungi kundagi narxi 1,5 million so'm desam ishonasizmi? Bu ichki bolasining zoti Angla Nubin deb atalar ekan. Assalomu alaykum. Ro'zg'orga baraka ko'rsatuvning navbatdagi soni yana e'tiboringiz markazda. Guvohi bo'lganingizdek bugun biz ichkichilik haqida va uni rivojlantirish haqida sizga ajoyib ko'rsatuv tayyorlab efirga berish arafasida turibmiz. İçki sütünün faydalı xüsusiyyətləri, qanaqa içki zatını baxsangiz, boyib ketishingiz haqqında albatta ko'rsatuvimiz davomida qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Ko'rsatuvimiz albatta siz uchun asqotadi. Demak, ko'rsatuvimizning bugungi qahramoni Ismoil aka Ismoilov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Ichkichilik bilan qachondan beri shug'ullanasiz? İlk savolim. Xo'p, ichkichilik bilan salkam 3 yil bo'lib qoldi shug'ullanayotganimizga. Endi masalan, tadbirkorlik qilaman desangiz, O'zbekistonda tadbirkorlik yo'nalishlari juda ham ko'p. Nimaga aynan ichkichilik? Xo'p, endi bu savolga bir qisqa qilib javob berish qiyin. Birinchi navbatda aytish mumkin, hobbi sifatida boshlangan, keyin professional darajaga o'tdik. Hozir. Ayni kunga kelib yaxshi. Endi ichki bilan ichkini ham farqi bor ekan. Demak, ekran orqasida biz suhbatlashganimizda davlat ishida ishlaganman va aynan sog'ligim tufayli bu tadbirkorlik bilan shug'ullanishga ahd qildim deb javob berdingiz. 19-yil oxirida boshlangan, 20-yilda avjiga chiqqan koronavirus tufayli ichkichiligiga qiziqish katta bo'ldi, chunki ko'chaga chiqish muammo, o'zingizni dala hovlingiz bo'lsa, bu yerda bemalol hayvonlar bilan vaqt o'tkazasiz, ularga bemalol mehr bera olasiz va bularni ketidan daromad ham ko'rish mumkin ekan. Boshida o'zimiz uchun sog'likni yaxshilash uchun sutidan foydalanib ichib yurildi. Keyinchalik daromadi ko'pligi, o'sha bitta oilani bemalol tebratish mumkinligi bilingandan keyin shu ichkichilik sohasiga qat'iy bir ahd qilindi. Professional darajada shug'ullanish uchun. O'zbekistonda menimchalik ichkichilik biznesi bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar soni kamroq bo'lsa kerak, nima deysiz? Yo'q, ichkichilik haqida ma'lumot kamroq. Lekin katta fermer xo'jaliklari har bir viloyatda desam noto'g'ri bo'lmaydi, hatto Qoraqalpog'istonda ham, Buxoroda ham bor, ko'p har bir viloyatda. Qo'l bilan sanagulik lekin. To'g'ri. Katta fermer xo'jaliklari shunaqa, lekin ular har yili o'zidan o'sha bolalarni ko'paytirib aholiga sotishadi. Vodiy taraflarda juda ko'p zotli sutdor ichkilar. Endi ichkining suti haqida batafsil to'xtalib o'tishingizni xohlar edim. Chunki ichkining suti ona suti bilan tenglashtiriladi, odatda chaqaloqlarga ham beriladi degan ma'lumotlarni quloqimizga chalingan. Siz bu fikrga qanday qaraysiz? Aholini og'zida yuradigan gaplar ko'p, tagida haqiqat bor. Sut hazm bo'lish jihatdan juda tez hazm bo'ladi. Yosh bolalarning oshqozoni juda nozik bo'lgani uchun ichki suti tez hazm bo'lgani uchun shunga tenglashtirishadi. Lekin ichki suti bu qo'pol qilib aytganda analgin yoki dimidrol shunga o'xshagan dori emas. Shunda ichganingizda bosh og'rig'ingizni qoldiradigan yoki sizni tetik qiladigan, buni muntazam ravishda oylar mobaynida ichsangiz immunitetni ko'taradi. Katta odamlarni. Katta odammi, kichkinami, o'sha muntazam ravishda. Misol uchun bizda bir ichki olgan mijozimiz aytdilarki, ichkiga hozir men qiziqib turibman, sababi katta o'g'lim o'sha onasida sut muammosi bo'lganda ichki suti bilan qo'shimcha boqilgan. Hozir o'sha o'g'lim 1.95 bo'yi dedilar, kichkinasi
süt bilen katta bulmaganda bu 80 atrofida. 10-15 santimetre baqvatroq, yiriroq, bo'yibalarroq. Bolasi misoldagi tajriba bu deng. Shunaqa, shunaqa. Yaxshi. Endi bugun sizni tadbirkorligingiz aynan echki go'shtidan emas, echki sutidan. Nafaqat echki suti, balki echki bolalaridan. Echki bolalaridan. Hozirgi kunda sovuq havo sharoiti va ko'p issiq sovuq bo'lishi bizani O'zbekistondagi iqlimi tez shamollashga olib keladi. Aholimizda shunaqa kasallikka chalinish tez sodir bo'ladi issiq sovuq ko'p o'zgarganligi sababli. Va nafaqat echki suti, balki sigir suti ham hozir xaridorgir. Misol uchun yoz oylarida echki sutlari 8000, 10000 atrofida bo'lsa, hozir 20-25 ming so'm 1 litri uchun. Uni ham agar topolsangiz. Chunki echkilarda ham mavsum bor. O'sha mavsumi kuz oylarida homila qoladi, kuz oylarida va bahor oylarida tug'adi. Sut bahordan ko'payishi boshlaydi. Kamdan-kam echkilar kuz oyida tug'ib, mana qish paytida sut beradi. Shuning uchun ham sut tanqisligi, talab ko'payganligi sababli, demak, sut narxi oshadi. Demak, bu odatiy o'zimizning jaydari echkilarga nisbatan qarashlarmi yoki zotar echkilar ham aynan kuz oyida homilador bo'lishni boshlashadimi? Umumiy tarzda hamma echkilar mavsumi avgust 16-15 avgustdan boshlab o'sha homiladorlikka tayyorgarlik ko'radi. Shunaqa zotlar bor, misol uchun mursiyana zoti, ularga mavsum shart emas. Ular misol uchun yil mobaynida bola beraveradi. Hozir biz echki suti haqida gaplashdik. Echki sutining foydali xususiyatlaridan biri yana qadrli muxlislarimga aytib o'tmoqchiman. Umuman allergiyasi bor kishilarga sut ichish mumkin emas, lekin echki sutini iste'mol qilish bemalol mumkin ekan. To'g'ri. Buni endi bizani oladigan ma'lumotlar ko'proq internetda olib o'qiganlarimizdan. Antiallergen, şu allergiyani qo'zg'atmaydigan, yagona sut. Allergiyaga yordam beradigan sut iste'mol qilsa bo'ladi, hazm bo'lishi tez bo'ladigan sutdan bittasi shu. Yaxshi. Endi echkilarni boya sog'aman dedingiz, siz qanaqadir bir moslamalar orqali sog'asizmi yo qo'lda sog'asizmi? Men qiziqib qoldim shunga. Xo'p, odatda mana echkimiz soni ko'p, lekin hali tug'ish mavsumi kelmagan. Bitta dona echkimiz hozir sut beryapti. Shuning uchun qo'lda sog'amiz hozircha, lekin odatda sut sog'uvchi Germaniyada ishlab chiqarilgan dastgohimiz bor. O'sha apparatda sog'amiz. Chunki 20-30 ta echki sut berayotgan paytda qo'lda sog'ib ulgurib bo'lmaydi. Hozir ma'lumot uchun, demak, bir dona echkingiz sut beryapti ayni kunda. Bir dona echki. Qolganlari homilador. Qolganlari homilador. Shu har kunda mana bittadan tug'ilib turibdi. Hozir sut ko'payish arafasida. O'sha muxlislarim uchun o'sha bitta dona sog'aliga echki sog'ib ko'rsak maylimi? Bo'ldi, sog'amiz. Ketdi unaqada. Xo'p. Bu xuddi sigirni qanday sog'sa, xuddi shuni sog'iladimi? Sal sog'ishida boshqacharoq. Demak, sigirni yelinini pastga cho'zib sog'ilsa, bunda bitta birinchi qo'l, birinchi ikkita barmoq bilan halqa qilib tepada bog'lanadi va 9-yil sigir boqqanman. Bir 30 bosh galandiya sigirlari bo'lgan. Ularni ham hammasi faqat shu sog'uvchi apparatda sog'ilgan, qo'lda sog'ilmagan. Endi birinchi marta echkini o'zingiz parvarish qilib, o'zingiz sog'ayapsiz lekin. Shunaqa, 3 yildan beri echkilarni shu qo'lda sog'amiz. Ko'payib ketganda, demak, o'sha sut sog'uvchi apparatda sog'amiz. Maylimi meni ham bir harakat qilib ko'rsam? Mana. Qo'lim kuchliroq deb o'ylayman. Qadrli muxlislar, kuzatamiz. Qani. Oy, bismillahirrohmanirrohim. Halqa qilib buni ushlash kerak. Mana. Tegini bosing qattiq. Og'rib ketmasa qo'lingiz bo'ldi. Keling. Mana. Zo'r, ajoyib. Buni zoti qanaqa? Xo'p, hozirgi sog'ayotgan echkimiz Tugimburg zotiga taalluqli echki. Faqat bir donami bundan? Yo'q, mana shu yerdagi ko'p echkilar Tugimburg zotiga mansub. Siz buni mavsum tanlamaydi, homilador bo'lmaydi dedingizdagin, faqat bitta echkini sog'ayapman deyapsiz. Lekin zoti ko'p ekan-ku. Boshqalar homilador bo'ldimi? Bu, demak, mana shu echkimiz boshqalarga nisbatan 1 yilda 2 marta bola beradi. U zo'r-ku. Buni necha homilador bo'lib yashaydi unaqada? 5 oy homiladorlik vaqti, 5 oy va 5 kunlarda shu tug'adi. Demak, bu echkimizga fevral oyida 2 ta qizaloq bergan edi. Keyin mana 20-sentyabr oyida bitta o'g'il, bitta qiz. Ikkita ham bolalidimi yana? Ikkitadan tug'adi, to'g'ri. Vau, zo'r. Endi o'sha
Chetel statistikasi bo'yicha bu echki eng ko'p bolaliydigan, eng ko'p nasl beradigan echkilarning turiga kiradi. Odatda 2ta 3ta beradi. Bitta tug'adiganlari ham bo'ladi, lekin odatda 2ta va 3ta. Egzak tug'adi deng. Egzak 3tali ham tug'adi. Men o'zimda 3tali tuqqanlari bor. Mana hozir 1 litr bo'ldi ana. Ertalabki hali hammasini sog'olmadim. Bonka 1 litrli. Qarang, buni xomli ichish tavsiya etiladimi, pishiribmi yo? Xo'p, endi sutni xomli ichish uchun echkini qonlari tekshirilgan bo'lishi kerak. Masalan, echkilarda brusellyoz, salmonellyoz, har xil kasalliklar bo'ladi. Sutdan odamga o'tadi. O'shaning uchun pasterizatsiya deydi. 60-65 gradusgacha qaynatib olib, keyin ichsangiz hamma vitaminlar qoladi ichida, kerak emas mikroblar o'ladi. Endi bizda ko'proq shaqillatib qaynatib yorishadi, unda kerakli vitaminlar ham o'lib ketadi. Eski qadimdan o'sha ota-bobolarimiz qaynatish davrida sutni shopirib turishgan. Ana shopirib turish jarayonida, demak, kuymaydi sut, o'sha kerakli elementlar qoladi. Hozir bu echkimizni biz qonlarini tekshirib turamiz. Bunda hech qanday bunaqa kasalliklar yo'q, o'zimiz ham xomligicha mana shu ko'pigini yeyishga ishqimiz biz. Mana hozir 1 litr bo'lsa, mamitni belgisi bo'lsa, demak, bu qaz sut bo'tib turibdi. Mana shunchasi ko'pik. Shunayligicha sotib yuborasiz. Mana shu 1 litr sutingiz 25 ming so'm. Shunaqa, 1 litr sut 25 ming so'm. Siz qishda buni bolalarni bolalatib foyda ko'rasiz, yozda suti bilan foyda ko'rasiz. Teskarisi, qish paytida sutdan foyda ko'ramiz. Yo, endi mana hozir qish endi boshlandi, yanvar oyi. Demak, bular yanvar 15-chi yanvardan boshlab bolalashga kiradi. Demak, aprel oyigacha sut sotamiz, daromad qilamiz. Bolalarini kimdir qiziqsa, tug'ilgan paytida ona bola ham sotishimiz mumkin yoki bolasi shu 1 oylik, 2 oylik qilib sutga to'ydirib, keyin sotishimiz ham mumkin. Umuman onasini sotib olmasdan bolasini sotib oldi deylik. Uni masalan 1 kunlik yoki 1 haftalik bolasini nima bilan boqishadi? Yevropa mamlakatlari, Amerika, boshqa rivojlangan davlatlarda echkichilik juda rivojlangan. Katta-katta fermer xo'jaliklari shu bolalagan mavsumda tug'ilishi bilan bolalarini ajratib, alohida xonaga issiqroq va tegida mana ko'rgan bo'lsanglar, anta taxta qo'yib qo'yib, taxta va somon solib qo'yganmiz. O'shunaqa joyda saqlaydi va butilka orqali boqadi. Onasini tegida hech qaysi fermer xo'jaligi saqlamaydi. Sababi, birinchidan, agar 3 ta bola tug'sa, yelinni talashganda lat yediradi. Bolasi 2 ta yoki 1 ta deganingizda ham bu fermer xo'jaliklari asosan sut mahsulotini ishlab chiqarishga moslashganligi uchun bolasini ajratadi. Shunda echki bolasi uchun sutni iymaydi, ya'ni bermayman deb qizg'anmaydi, to'liqligicha sutni beradi. O'shandan qanaqadir qismini bolasiga beradi. Masalan, bu 5 litrli sut beradigan echki bo'lsa, demak, 2 litri bolasiga ketadigan bo'lsa, 3 litri o'zi uchun. Endi sotib olib olib ketadigan odamlar 1 kunlik, 1 haftalik sigir sutini berib boqish mumkin. Sigir sutiga baliq yog'i bor, dorixonalarda sotadigan, veterinar dorixonalarda. O'shandan tomizib, o'sha quvvatini ko'paytirib bersa bo'ladi va yoki o'sha odatda echki boqish tajribasi bor va uyida o'zini echkisi bor yoki o'sha mahalliy echkilari bo'lgan odamlar sotib oladi u bir haftalik bolalarini. Ha, chunki boshqa echkilarga qo'shadimi? O'sha echkini sutidan berib katta qilasiz. Zo'r. Onasini tegida katta bo'lishi shart degan hech qanaqa tushuncha yo'q. Demak, alohida butilka orqali sut berib boqsa bo'ladi. Hatto echkiniki bo'lsin yoki sigirniki bo'lsin, ahamiyati yo'q. Endi yana sizga savolim bor edi. Masalan, o'zimizda jaydari echkilarni boqsa qancha daromad qilish mumkin va siz aytayotgandek, hammasi zotdor echkilar dedingiz. Zotdor echkilardan foyda ko'proqmi, masalan, shuncha yilib yugurganingizga yarasha? Tushuntirib bering farqini. Farqi talab va taklifda. Zotdor echkilar har doim ham O'zbekistonda ko'p bo'lmagan. Talab juda katta, taklif kam. Demak, shu marketing qoidasi bo'yicha nima narsaga talab katta bo'lsa, uni narxi yuqori bo'ladi. Soni jihat kamdan, soni kam bo'lganligi uchun. Shuning uchun bularni daromadi o'zimizning mahalliy echkiga qaraganda ko'proq, chunki bolasi talabgir. Masalan, bitta bolasini 2 million so'm atrofida sotish mumkin. Qiz bolasini 2 million so'm, 2,5 million. Kamroq bo'lganligi uchun. Kamroq bo'lganligi uchun. Keyin o'ziga xos mahalliy echkidan mana rangi jihatida ko'zga quvontiradigan. Hamma ham o'ziga uyga nimadir oladigan bo'lsa, ko'zni quvontiradigan narsa olgisi keladi. Demak, buni bolalari o'zidan da chiroyli bo'lib tug'iladi.
mesela oldidagi oq chiziqlari yu boshqasi ko'zni quvontiradigan. Mahalliy echkilarimiz odatda oq rangli bo'ladi. Va ularni suti kam beradiganlari ichida ko'p. Bir kosa sut beradi. Men bilaman. Bir kosa sut beradi. Shunaqa desa ham bo'ladi, lekin mahalliy echkilarni ham 2-3 litr beradigani bor. Uni soni ko'p bo'lganligi uchun bolasi talab yurmas. Bolasini misol uchun 500 ming so'mdan sotib olish mumkin. Demak, bitta echki ikki xil toifaga anaqa taalluqli bo'lsa, ikkalovini yemishi bir xil, sut darajasi bir-biridan katta farq qilmagan taqdirda ham bolasi jihatidan bu biznesga to'g'ri keladi. O'zbekistonda aynan mana shu zotdor echkilarni ko'paytirish kerak ekanda unaqada. Shunaqa. Har bir davlat o'zini o'sha zotdor yoki sifatli mahsulotlari bilan faxrlanishi kerak. Demak, bizda ham o'zimizning mahalliy echkilar boshida kirib kelishida zotdor echkilar kirib kelgan, lekin mahalliylashib ketgan. Bu ham bizning aybimiz. Misol uchun shunaqa tushunchalar bor. Mursiyana echkisi boya ham gaplashdik. Panay Farms'ga tegishli bo'lgan va Yangiyo'l fermasida ham bo'lgan Mursiyana echkilari. Demak, bu echkilar ham Ispaniyadan kelgan. Aslida ularning ham sutdorlik darajasi yuqori. Misol uchun 5-6 litr va laktatsiya davri deydi. Sutni 1 yil ichida qancha muddatda berishi. Misol uchun mana shu echkimiz 2 yildan beri sut beryapti. Chunki tug'ganda sut berishi boshlangan bo'lsa, keyingi tug'ishigacha to'xtagani yo'q. U tug'gandan keyin yana davom etib ketdi sut berishi. Bular 9-10 yil echkilar yashaydi. Misol uchun hozir bu 4 marta tug'di. Demak, ikkinchi tug'gandan beri hali to'xtagani yo'q sutda. Mursiyana echkilari ham Ispaniyadan keltirilgan, zotdor. Lekin O'zbekistonda shunaqa tushuncha bo'lib qoldi. Ularning laktatsiya davri 5 oy degan tushuncha bo'lib qoldi. 5 oygina sut beradi, keyin to'xtaydi degan. Unaqa emas aslida. Ha, aslida unaqa emas. Yo'q, aslida bizani echkiga bo'lgan mehrimiz kamligi, ularni sharoitini qilib bermasligimiz natijasi. Chunki echki go'shtni ham xaridorgir emas deyishadi. Nima uchun O'zbekistonda aynan shunaqa qarash bor sizningcha? Xo'p, sababini endi o'ta ko'p izlasa bo'ladi. Bitta men asosiy sababini aytaman. O'zim shu tajribadan o'tgan. Bizning uyushmamiz bor. 40 kishidan iborat echki ishqibozlari. Shular hammamiz har xil zotdan boqamiz. Bir jo'ramiz 3 toifadagi echkini boqdi. Mursiyana echkisini boshqa odamda ham bor, u odamda ham bor. Ikkita odam sharoiti har xil boqdi. Bitta odamda Mursiyana echkisi 11-12 oydan beri sut beryapti. Jo'ramizda 4 oy, 5 oyga bormasdan sutdan chiqdi. Sababi sharoitda. Misol uchun bularga issiq xona, kerakli darajadagi yem, anaqa oziqa bazasini yaratib bersangiz, demak, sutdorligi o'zgarmaydi. Narigi o'sha 5 oyda sutdan chiqqanniki, demak, sharoiti sovuq, oldi ochiq, mana bunday yopiq sharoitlari yo'q. Bu holat O'zbekistondagi juda ko'p echki boqarlarda bor. 5 oy nimaga 5 oy? Bahorda tug'di deylik, misol uchun mart oylarida tug'sa, kuzga kelguncha 5 oy vaqt o'tadi-da. Sovuq kirishi bilan sutdan chiqishi boshlaydi. Sababi sharoiti yo'q. Agar o'sha 16, 18, 20 gradus atrofida xonalarni qilib bersa, demak, umuman sutdan chiqmaydi. Yaxshi, Ismoil aka, buni sutni qo'yamiz joyiga. Bu yerda shataloq otgan echkilaringiz ko'rib qoldim. Nariyoqda rosa o'ynashyapti. O'sha yerda ham echkilaringiz haqida gaplashamiz. Bo'ldi. Nima deysiz? Bo'ldi. Olasiz, tashqariga ham chiqarib beramiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ovqat rejimi qanaqa masalan, ovqatlanish tartibi? Kuniga 2 mahal quruq yem beriladi. Quruq yem deganda bizda arpa, makka va o'zini o'sha zig'irli kunjarasi beriladi. Maxsus tayyorlangan, tegirmondan chiqarib, un sifatida uni qaynatib ham bersa bo'ladi, shunda holatda ham bersa bo'ladi. 2 mahal normasi bor. Bitta yarim kilodan bitta kichkina bolalariga kuniga 2 mahal bersangiz 1 kilo bo'ladi. Kattalarga 2 kilodan to'g'ri keladi shunda. Undan tashqari beda beramiz. Bedadan boshqa yantog'imiz bor. Yantog'da ham o'ziga yarasha vitaminlar bor. Shuning uchun yantoq yoki beda. Bir kunda bir bitta echkiga, masalan, voyaga yetgan echkiga necha pul xarajat qilinadi? Xo'p, hozirgi kunda bizani oborayotgan hisob-kitoblar bo'yicha bitta press bedamiz 40 ming so'm bo'lsa, bir sutkada 10 ta echkiga yetadi. Demak, jon boshiga 4 ming so'mdan bedani o'zi tushadi. Keyin maxsus tayyorlangan yem taxminan 5600-6000 so'm atrofida. Bu ham 1 kilodan o'sha jon boshiga tushadigan bo'lsa,
demi 6000 so'mga to'g'rimi 10000 so'm faqat shu yem xarajatlari. Undan tashqari mana elektr energiya ishlatamiz. O'chirmaysizmi bu? Bu kechqurun o'chiriladi, lekin ko'proq yoqib turadi. Yorug'lik kerak. Yorug'lik kerak, ha. Maxsus lampochkalarimiz ham bor, quyosh nurini beradigan bu ichkarida saqlaganimiz uchun qor, yomg'ir yog'gan payt ichkariga shu lampochkani chiqarmaysizda? Yo'q, qor yomg'ir yog'ganda chiqmaydi. Qolgan payt chiqib yuradi. Sovuq bulada qo'rqinchli emas. Demak, bir kunlik xarajati bitta ichki uchun taxminan 10000 so'm. 10000 so'm. 10000 so'm. Daromadingiz undan ko'proq bo'lsa kerak, bir kunligi. Daromad mana misol uchun sut beradigan davrida o'rtacha olaylik, nechta ichki bo'lsa ham o'rtacha jon boshiga 3 litrdan sut beradi. Eng qimmati hozir 25000 so'm bo'lsa sutda biz eng arzonini olaylik 15000 so'mdan sutni hisoblasak, demak 3 litr bu 45000 so'm sutdan daromad keladi kuniga. Demak 10000 so'mini o'ziga yediradi. Ichkining suti 45000 so'm, lekin unga yediradigan yem xashak va qiladigan xarajatingiz 10000 so'm deb baholanmoqda bugungi kunda. Hozir kunda. Mana endi siz daromadini chiqarib olaverasiz. Bundan tashqari u bolaliganda zotdor bo'lsa, ularni narxini ham tanishtirib o'tdik. Mana shu ichkin bolasi qancha? Mana shu voyaga yetib qolganini. Bu ichkilar O'zbekistonda juda kam. Buni sotilmaydi avvalambor. Chet eldan olib kelinadi. Chet eldagi narxini ayta olaman sizga. Misol uchun chet elda Moskvadagi narx taxminan qiz bolalari 100 ming rubl. Bizani pulga 15 million so'mlarga to'g'ri keladi. 15 million so'm. Taxminan 15 million so'm bitta dona echkini bolasi. O'tdagi narxi, Rossiyadagi narx. O'zbekistonga kirib kelish xarajatlari bilan 20 millionga aylanadi. Boradi shunaqa. Ha, indamaygina. Yaxshi. Lekin echkidan yaxshigina daromad qilish ham mumkin. Mana ko'rib turibsiz, ichkidan daromad qilayotganlarni, bugungi kundagi faoliyatini va ichkichilikni qanday boshlash kerak sizningcha? Har bitta oilada bittadan yoki ikkitadan sog'liq uchun bo'ladigan bo'lsa, unda katta muammo yo'q. Professional darajada shu bilan shug'ullanib, daromad olaman, biznes tariqasida qariyman degan odamga birinchi navbatda tajriba kerak. Men o'sha 3 yil oldin faqat 3 ta ichki sotib olganman. Shu ichkilar bilan bir yarim yil, bir yil mobaynida o'zimni tajribamni oshirganman. Ularda o'sha tug'ish holatlarini, qanaqa kasalliklar bo'lishi mumkin, qaysi yem ularga foydali, qaysi yem zararli, shu hammasini bir yil, balkim undan ham ko'p muddat ketgandir, shu narsadan tushunib yetish uchun. Chunki hamma narsani o'zingizni taningizdan o'tkazishingiz kerak. Birovni maslahati bilan yugurib borib, 10 tasini olib kelib, shu biznes qilaman deb 10 tasini o'ldirib qo'yish mumkin. Ha, o'sha muammolarga kirib ketish mumkin. Har bitta ishda baribir o'sha tajriba muhim. Shu savol qiziqki, qo'limda hozir masalan 50 million pulim bor. 20 millioniga men ona bola ichkini sotib olsam, qolganini xarajatga ursam bo'ladimi? Eplab keta olamanmi? Undan foyda qilamanmi bir yil davomida va u ichkini 4ta 5ta qilib olamanmi deb hisoblab bersangiz o'sha. Hisob-kitob har doim hammaniki har xil chiqadi. Misol uchun o'zimni tajribamda aytaman, 3 yil oldin 1.5 million, 2 million so'm atrofidagi ichkilarni sotib olganman. 1.5 million, 2 million. Yo bolachamida? Yo'q, bolacha ham emas edi, jaydari ham emas edi. O'sha paytdagi narxlar shunaqa edi. Misol uchun Rossiyadan kelgan chatishma echkilar bo'lgan, misol uchun 2 ta 3 ta zot qo'shilgan echkilar bo'lgan, lekin sutdorlik darajasi yomon bo'lmagan. Misol uchun 2.5 3 litr sut beradigan echkilar taxminan 2 million, 2.5 million, 3 milliongacha bo'lgan echkilarni sotib olganman. Boqish davrida qaysi biridir sizga yoqadi, qaysi biridir yoqmaydi, o'zini narxidan qimmatroqqa sotib, demak o'sha 3 ta 4 ta echkini qo'pol qilib aytganda aylantirish oqibatida mablag'i ko'paytirganman. 5 million bilan boshlasa ham bo'ladi. Bitta yo ikkita juda ham zotdor bo'lmagan echkini olib, shuni parvarishlab, faqat ovotganda ham o'sha sutdorlik darajasiga ahamiyat berish kerak. Suti yaxshi bo'lgan, sutdorligi bo'lgan, lekin ikkita uchta zot qo'shilgan echkilarni olsa ham bo'ladi. O'sha echkilarni tug'dirish yoki o'sha ikki qat holatida sotish orqali daromad ko'rish mumkin. Men misol uchun birinchi olgan echkilarimni 2.5 million so'mga olgan echkini homilador holati tug'ishiga bir hafta qolganda qiziquvchilar ko'p bo'ladi, chunki ko'pchilik uyida tug'ishini xohlaydi. Uyida shunday uyga olib borganda bola chaqalari yangi tug'ilgan bolasini ko'rsa quvonadi. O'shaning uchun uni qimmatroq sotsangiz bo'ladi. Demak 2.5 millionga olgan echkini 3 million, 3.5 million atrofida sotsa bo'ladi. Bizda hozir vaqt bo'yicha echkilarni ratsion ovqatlarini berdik. Matsioni bor. Matsion bu ko'chani bir aylanib kelish kerak. Shunga birga aylansak bo'ladi, ketdik. Ketdik, unaqada chiqaramiz echkilarni.
İsmail aka, shu bilan siz bilan suhbatimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda, chunki biz ajratilgan vaqt ham bor bu yerda. Oldingizdan o'tib qo'yaman, ruxsatingizni so'rab qo'yaman, telefon raqamlaringizni bizning Telegram kanallarimiz bor, Ro'zg'orga baraka degan. Ana shu Telegram kanallarimizga muxlislarimizga berishimiz mumkinmi? Bersangiz bo'ladi, juda ham xursand bo'lamiz. Bizani ham shu echkichilik sohasida bir nechta kanal gruppalarimiz bor. O'sha echkichilik deb Telegram'da qidirilsa, O'zbekistonda bir nechta echki kanal va gruppalar chiqadi. Albatta Telegram kanallarimizga murojaat qilasiz. Qadrli muxlislar, sizga eslatib o'tmoqchimiz, ishlab chiqaruvchi korxonangiz bo'lsa, ko'rsatuvimizning Telegram kanaliga murojaat qilishingiz mumkin va biz 25 daqiqalik ko'rsatuvimizni aynan korxonangizdan olib borishga va'da beramiz. Bizga aloqaga chiqing. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Thank you.